Biyaqa давление mukijan. Afti mangolat ba keram tu laqaya. Men biyaqa laqayarom. Ба худо қасам, laqaya men. Alaykum. Алейкум, ahli TikTok. Айналар, біртеден лайкты басып, лайк басқанға лайк басамыз. Подписка болғанға подписка басамыз. Айналар. Көрдіңіздер, eshitdingizlar, hali qayerdan bu? Mana shu jo'ga endi bizning laqaylarga ответ qilibdi-da. Ответ emas, bir so'kibdi. Mana shu ayrini ko'ryapsan, mana shu ayrini. Shu ayriga shunday baylayman-da, ikki putingni shutib qo'yaman-da, uraman baldi, billat задний mo'singdan uraman baldi, og'zingdan chiqarib qo'yaman. Tushundingmi? Har bitta laqayning bolalar, laqay bolalar borki, indamagina тихо qarab jiradi, shu valni urib qo'yadi, jirasan keyin chiqara olmay bir umr. Tushundingmi? Laqay nima, enangni sikdimi sening? Ha? Бүйтіп laqay, laqay, laqay deysan. Ha, otangni o'ltirib enangni sikkan bo'lsa aytqin sen, ko'tpachcha billa. Bironta bilasan, laqaylar biron marta seni jo'gi deb turib aloqang yo'q, gapirgan yo'q, ha? O, bilib qo'yg'in. Sen Buxorodansanmi, Samarqanddansanmi? Shuning uchun laqay, laqay dema, laqayning tarixiga bir nazar sal, ko'tpachcha. Shu Moskvaga kelsang, bir ushlab turib задний bo'lsang, shu valni uraman ko'zini satay, avval kerxirman, juvib, juvib turib juvamanda keyin valni uraman, ko'zini satay, ko'zingdan lov etib o't chiqadi. Tushundingmi, ko'tpachcha? Ikkinchi ko'rmang sen laqay deganingda. Laqay enangni sikkan bo'lsa aytqin, ya singlingni sikkan bo'lsa aytqin. Nima qildi? Otangni o'ltirib enangni ag'an yo'q. Ha? Ya singlingning qizlig'ini ag'an yo'q, biren laqay. Ya enangni sikdimi laqaylar? Bitib laqay, laqay deysan. Birovni so'ksang o'zini so'kkin, millatga tegishmagin. Millat sigadi, kerak bo'lsa urug' aymog'ingni jo'g'atib ketadi. Bu millat debsan. Tushundingmi? Shu kuntaga jo'natib qo'yingizlar. Bunda bet ham yo'q, aram yo'q onangni sigay bunda. Bu onangni sigang deb ari ham yo'q, beti ham yo'q bu onangni sigay deb. Agar ari bo'lsa, haligisi bo'lsa beti ham yo'q, ari yo'q-da. Ari yo'q odamda onangni sigay deb bu betini qizili yo'q. Jonlaringiz omon bo'lsin, o'zlaringiz asrangizlar.